Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan AnonyMuslim. Bugun ikkinchi darsimiz. Bu darsimizning savollari quyidagilardan iborat. Grafik dizayn telefonda qilsa bo'ladimi? Qanday darslar kerak bo'ladi? O'rganish uchun qancha vaqt ketadi? Birinchi savolga to'xtaladigan bo'lsak, qisman ma'noda qilsa bo'ladi grafik dizaynni, lekin baribir ham kompyuterda sifatli, kompyuterda erkin ishlolmaysizlar. Lekin hozirgi kunda ko'p narsalar telefonga o'tyapti, video montajlar ham, dizaynda ham misol uchun ba'zi bir programmalar bor, kerakli shulardan foydalansak bo'ladi. Hozir men sizlarga ishini ko'rsataman, amaliyotdan qilib ko'rsataman, qanaqa qilib qilsa bo'lishini. Shuni xolos boshlaymiz. Hozir bu videomizni telefonda ham zapis qilib ko'rsataman, ekran zapis qilib. Mana sizlarga hozir to'plab qo'ygan programmalarni. Birinchi Sketchbook programmasi. Sketchbook programmasi orqali biz o'zimizni ideyalarimizni sketchini chizib olsak bo'ladi qo'lda. Ya'ni bizda hozir agar rassomchilikni professional qila olmasak ham, lekin ideyalarni shakllantirish uchun nimani qayerga qo'yish, qanaqa deb yozilish emas, o'zi nimani qayerga qo'yish, skeletini chizib olishingiz mumkin. Shu programma sizlarga kerak bo'ladi. Keyingi Figma programmasi bilan Adobe XD programmasi bir-biriga o'xshash UX UI dizayn uchun ishlatamiz. Lekin bularni telefonda chiza olmaymiz. Bularni prosta kerak bo'lishini aytganim sababi, keyinchalik ba'zi kontrol olishinglar kerak. Faqat telefonda o'zida yura olmaysizlar. Boshlanishiga men telefonni o'rgatmoqchiman. Endi kompyuter olgan paytingizda UX UI dizayn bilan shug'ullansanglar, shu programma orqali kompyuterda tayyorlagan dizaynlarni telefonda kuzatsanglar bo'ladi. Misol uchun Figma kiradigan bo'lsam, Figmada o'zim tayyorlagan misol uchun dizaynlar bor, programma dizaynlari telefonda tekshirib olsam bo'ladi, qanaqa ishlayotganini. Misol UX UI dizaynda programmaning knopkalari, boshqalarini misol uchun ulab qo'yamizda, knopkani bosganda boshqa frame bo'lishi ulab qo'yamiz. O'sha narsani tekshirish. Misol uchun hozir ikkala o'ziga tayyorlagan dizaynimiz hali. Bu yerda ular ochilgan, misol uchun kategoriyani bosganimizda uni ochilishi kerak. Qayzini bosganimizda qayzini ochilishi kerak. X bosib birinchi nimaga qaytish kerak. O'sha narsalarni biz kompyuterda tayyorlagan dizaynlarimizni telefonda ishlamayapti, shuni tekshirish uchun bu programmalar bizga kerak bo'ladi. Keyingisi Face Up programmasi. Buni o'rgatishim shart emas, chekirib. Bu programma birorta bir odamni dizaynini o'zingizlar misol uchun montaj qilayotgan paytingizda telefonda yuzini tozalash yoki xo'mrayib turgan odamni kuldirish uchun ishlatiladi. Bu ko'pchilik ishlatgan mashhur programma. Keyingi programmamiz Background Eraser. Bu kerakli rasmlarni orqa fonida o'chirib tashlash uchun kerak bo'ladi. Ya'ni birorta bir detalda orqa fon kerak emas bo'lsa yoki birorta bir subyekt yoki obyekt odamni videosi narsalarni orqa foni kerak emas, bitta o'zini kesib olishingiz kerak bo'lsa, shunda shu programmadan foydalanamiz. Keyingisi Adobe Photoshop Fix, Adobe Photoshop Mix degani bor. Birinchisi Adobe Photoshop Fix, bu programma layerlarni taxlashimiz uchun yordam beradi. Keyingisi yorug'liklari, qorong'uliklarni o'zgartirish uchun yordam beradi. Keyingisi Lightroom, bu mufid, issiqlik, sovuqlik darajasi, ranglarini to'g'rilash uchun yordam beradi. Adobe XD'ni aytib o'tdim. Keyingisi Canva programmasi, Canva'ni ko'pchilik biladi. Bu asosan tayyor dizaynlarni o'zgartirish uchun kerak bo'ladi, lekin noldan ham tayyorlaysizlar birorta bir dizaynni. Noldan ham qanaqadir shakllar chizib ishlatishlar bo'ladi. Bular ko'p onlayn va bu programmalarga Gmail'ingiz kerak bo'ladi. Bu narsani o'rgatsam, hozir Gmail ochib, uni nima qilishni o'rgatsam, darsingiz uzayib ketib qolishi mumkin. O'shaning uchun Gmailni misol uchun ochish sizlarga misol nima bo'lmasligi kerak. Ko'pchilik biladiki, Gmail ishlashni o'shaning uchun. Canva programmasi kirsanglar, tayyor dizaynlar bor. Buni ustiga bosasizlar, tekst ustiga bossanglar, tekst o'zgaradi, boshqa qilib, sochiq o'zgartirishinglar mumkin. Keyingi programmamiz Pixar. Pixar katta programma, ko'pchilik bu programmani biladi. Hozir men sizlarga imkon qadar programmani dizayn qilib ko'rsataman. Keyin oxirgi turgan kitob Pinterest bilan Behance programmasi. Bular odatda bizga ideyalar bu dunyodagi dizaynerlarning ishlarini kuzatishimiz uchun yordam beradi. Bu programmalar albatta kerak. Ideyalarni kuzatish, boshqa darslarni ham kuzatish qanchalik muhimligini tushuntirib aytganman. Shu ikkita programmani ham o'rgatishinglar kerak. Men Yandex brauzerdan galereyaga mamlakat rasmlarini tortib oldim. Mana tortib oldim. Sifatli rasmlarni tortamiz. Sifatli rasmlarni tortishimiz uchun albatta Yandex brauzer bizga qulay. Ko'p dizaynerlar o'zini shu Yandexdan ishlatadi. Mana shu rasmlarni tortib oldim. Bu programma, bu rasmlar bizga hozir dizayn qilishga yordam beradi va bu galereya degan misol uchun sok rasmini mana bu yerda oq fondagi sokga uni background eraser programmasida orqa fonni kesib oldim. Mana shu PNG olib o'tdi. Endi Pixarga kiramiz mana.
Hop Pixarga kirdik. Bu yerda biz o'zimiz rasmlarimizni ko'rsatyapti. Orqa fonni olamiz birinchi. Orqa fonni olib turib, hozir pulligini sotib deyapti. Hozir men sotib olishim shart emas. Agar sizga kerak bo'lsa, pulligini sotib olsanglar bo'ladi. Misol ko'p ishlatilgan bo'lsa. Xo'p, mana bizda orqa fonni ochdik. Endi bu yerda add photo qilamizda, mana add photo turib, bizga hozir mana kesilgan, tayyor kesilgan rasmni olib kiramiz. Buni kattalashtiramiz. Men bu yerga effektlantiramiz. Shakl. Ya buni olib kirishdan oldinchi men text yozishimiz kerak edi. Sharbat degan text yozishimiz kerak. Katta bilan yozilgan hammasini. Sharbat. Rangini oq qilamiz. Bo'ladi, joylashtiramiz. Bu yerga centerga joylashtirdik. Endi bosamiz va add photo turib, endi ana ichimlikni qaytadan olib kiramiz. Bitta bosganlari. Kattalashtiramiz. Bu yerga joylashtir. Ani o'rniga. O'zi ham A shakliga o'xshagani uchun shar bir ani o'rniga o'tiradi. Xo'p. Endi kattalashtiramiz ekan. Ana endi yana add photo qilamanda, alda olmacha bor, olmachani olib kiramiz. Katta bosaman mana. Pullarni joylashtirib turib, so'ng kichik. Va bo'ldi. Foto, yana add photo bosamanda, men barchalarni olib kirishim. Kattalashtirishim kerak yana ham. Mana text kodini mazali deyman. They kept the else for Ashton. The speller in the rangini oq qilaram mana. Oq turib tekstini o'zgartirishim kerak. Font kodini mana font kodib turib, image font kerak. Bo'yicha kichaytiraman. Kichaytirib turib, o'zgartirishni chaytiraman. Mana umumiy holatda endi lens beraman mana. Lens kirib yorug'lik narsa beraman mana. Buni bu yerga joylashtiraman, joylashtiraman va razmerni kattamas. Mana bizda bo'ldi. Endi buni bosamanda. Mana endi effektga kiraman, mana effektga kirib turib eshitiray deganni bosaman. Eshitiray bossam yana yaxshilanadi. Buni bosamanda endi bosib turib ani bosaman. Save bosaman. Save as JPEG yoki PNG ochilgan bo'lishi kerak. Agarda mabodo ochilmagan bo'lsa, Telegramingizga o'zingizga jo'natib olsa, rasm holatda tashlaydi. Mana Telegramimga o'zimga tashlayapman. Mana rasm holatini tashlaydigan bo'lsam, mana tashaldi. Dizaynimiz tayyor bo'ldi. E'tibor bersangiz, mana telefonni o'zida ham faqatgina yaxshi sifatlarni to'plab turib, nimadir ijod qilsa bo'ladi. Faqat ideya bo'lishi kerak. Qiziqarliroq, yaxshi ideyalarni shakllantirishimiz kerak. Shunda bo'lsa, yaxshi ishlar qilsanglar bo'ladi albatta. Umumiy kerakli programmalarni tushuntirdim. Kerakli rasmlarni Yandex brauzerdan tortamiz. Pixar orqali ishlasak ham bo'ladi yoki boshqa programmalarni ham ishlasak bo'ladi. Hozir hammasini o'rgatmaganim sababi bittasini fundamenti havosiga ta'sir qiladi. Misol uchun layerlar, text yozish, yorug'liklarni o'zgartirish, tayyor effektlarni o'zgartirish hammasi boshqalarda ham ana fundamentda bir xil. Shakllar, yozuvlar, misol nomlar boshqacha bo'lgani bilan, nomi ham tashkil bir xil. Effects bo'ladi, misol uchun layers bo'ladi, misol uchun nomlari bir xil. Joylashuvlar har xil bo'lishi mumkin. Fundamentini bilib olsanglar, qolganlarini ham bir-bir. O'shandan bittasini o'zi yetadi deb turib, men sizlarga hammasini o'rgatganim edi. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi.